Juda o'rinli savol bo'ldi. Qarang. Hozir siz shashlik yeb o'tiribsiz, a? Uyda ayolingiz nima yeyapti? Erkak kishi nima yesa, ayoliga ham shuni yedirish kerak ekan. Ofitsiant, Labay akalar. menga 4 ta shashlik qo'ying saboy, juft halolimga. Xo'p bo'ladi. Mani ham xotinimga 4 ta qo'ying, maza qilsin. Menga ham 4 ta qo'ying. Kimga, juft halolingami? Ha. Qo'ying. Mayli, ayolingizga shashlik olib berdingiz. Lekin ota-onangizgachi? Ota-onangizga oxirgi marta qachon shashlik olib berdingiz? Esla olasizmi? Ofitsiant, Labay aka. 10 ta shashlik qo'ying, padari buzrukvorimga. Meni ham jannatim onamga 8 ta qo'ying. 4 ta shashlik qo'ying. Ota-onam dietada. Ana hay ota-onangizga shashlik olib berdingiz. Lekin jigarlaringizgachi? Aka, singil, opalaringizga olib berdingizmi shashlik? Ofitsiant, shampurdek bor shashlikni qo'ying 70 ta avlodimga. 100 ta jigar qo'ying, jigarlarimga olib ketaman. 75 ta opasingizga. Qalay marketing? Zo'rmi? Hamma shashlik sotildi. Endi pastga tushamiz, pastda klientlarga oshga urg'uni beramiz, xo'pmi? Telefonim qoldi-ku. Jigarlaringizga somsa olib berdingizmi? Ofitsiant, olot somsadan 100 ta. Somsani ham sotamiz.